Nima uchun loyihaviy nomi Turon? Bir Iron bor ekan, bir Hind bor ekan, Hindiston, bir Xitoy sivilizatsiyasi bor ekan, shularga qarshi tura oladigan Turon atamasini ishlatishimiz kerak. O'zimiz o'sha yerda yirik-yirik olimlarimiz o'zlari bilmagan holda manbalarda qayd etilgan yaxlit tariximizni, o'tmishimizni bo'lib parchalashga harakat qilganimiz sezilib qoldi. Loyiha o'sha avvalgi tarixchilarning xatosini to'g'irlash, yagona Turonni olib chiqish. Shundaymi? Bu o'sib kelayotgan yoshlarni nimasini singdirish kerak deb hisoblayman. Dunyo qarashini. Buni masalan maktab darsliklarini ko'radigan bo'lsak, O'zbekiston maktabidagi darsliklarni, tarix darsliklarida masalan men o'zim topolganim yo'q. Ular aslida umumiy Turon madaniyatining, Turon sivilizatsiyasining bir bo'lagi ekanligini ko'tarib chiqyapmiz. Bu hudud alohida sivilizatsiya o'rtasida. Bitta bu O'zbekistonga taalluqli emas, boshqa o'sha 5 yil respublikaning hammasi ham xuddi shunaqa ahvol. Hammasi o'sha oldin sovet davrida chizib berilgan qoida bo'yicha qoidadan chiqib keta olmayapti. Va bizda hozir shunaqa tendensiya ketyaptiki, bir-biriga nizo qo'zg'atish, bir-birini millatlararo yoki etnik nizolarni yoki o'sha joy, geografik joyini talashish yoki kimdir ota-bobosi ulug' bo'lgan ota-bobo meniki edi, seniki edi degan narsalarni talashish. Bitta mintaqada yashab turib yoki bitta suvdan ichib turib, bir-biriga boshqacha ko'z bilan qarashyapti. Bu madaniyat agarda uni barcha yutuqlarini o'ziga xos jihatlarini qamrab oladigan bo'lsak, alohida sivilizatsiya ekanligini g'oyasini ko'tarib chiqmoqchimiz. Turon zamindagi hamma xalqlar birgalikda begona qo'shni tashqaridan kelgan bosqinchilarga qarshi birgalikda kurashgan. Hozir shunaqa xavf-xatar yo'q deb hisoblaydigan bo'lib, hamma o'ziga yo'q, bu mani yerim edi, bu mani joyim edi, mani ota-bobom joyi deydigan bo'lsa, tashqaridan keladigan xavfga kim kurashadi? Hamma o'zi alohida kurashadimi? Tashqaridan qalbiga qaragan odamlar, u hindistonlik bo'lsin, u yevropalik bo'lsin, mana bu sivilizatsiya degani aynan Xitoyning bir ko'rinishi ekan-ku, bu Ironning bir ko'rinishi ekan-ku deya olmaydi. Chunki Turon o'ziga tamomila o'ziga xos tomonlari bor-da. Xitoycha unvonlar, Xitoycha ismlar, Xitoycha kiyimlarni shundoqqina ko'chirib olganda edi biz Turon sivilizatsiyasi demas edik. Bu yerdan bizni mintaqamizdan olib borilgan shishalar olib borilgan va u yerda Xitoy saroyida bu narsaga juda katta nima bilan qiziqish bilan qaralgan. Hozirgi kunda zamonaviy dunyoni ko'radigan bo'lsak, masalan Milan yoki Parij moda uylarida mana bunaqa kiyimlar bu mavsumda moda bo'ladi, mana shunaqa kiyiniladi deydi-ku. Xuddi shu narsa ilk o'rta asrlarda Turon markazi bo'lgan Samarqandni kiyimiga qarab kiyinish holatlari haqida ma'lumotlar uchraydi. Nasib qilsa bu loyiha amalga oshsa, demak tarix o'zgaradimi? Tarixiy kitoblar, darsliklar. Biz kelajakda birligimizni yanada kuchaytirish, birlik aloqalarimizni mustahkamlash uchun yagona masalan Turon tarixini yaratishimiz lozim. Bu xalqimizni, butun mintaqadagi mamlakatlarni birlashtirishda eng katta namuna bo'ladi. Bu YouTube kanalidagi Turon loyihasi. Keling, yaxshisi uning tashabbuskorlari, aniqrog'i o'zbek ziyolilari bilan gaplashamiz. YouTube kanali Turon loyihasining tashabbuskorlari. Bugun faqat haqiqatlarni aytamiz, ommaga namoyish etamiz. Nima uchun loyihaning nomi Turon? Nima uchun Movarounnahr yoki Turkiston yoki O'rta Osiyo emas? Bunga bir asosli sabab bormi? Qiziqarli jihatlari bor, masalan.
Turon qadimdan alohida sivilizatsiya sifatida shakllanganini, undagi xalqlarning tub ildizlari bitta ekanligini moddiy manbalarga tayanib isbotlashni maqsad qilgan. Shu orqali mintaqadagi bugungi etnik va madaniy tortishuvlar o'zining ijobiy yechimini topadi degan umidda. Surat Kubayev, tarixchi arxeolog, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori, katta ilmiy xodim. Nimaga aynan Turon deb nomladik degan savolga shunday javob berishimiz mumkinki, biz shunaqa xalqimizki, bugungi kunda zamonaviy tarixchilarimiz ham biz doim o'z yurtimizni bizni bosib olgan xalqlar atagan nom bilan atab kelganmiz. Masalan, Chor Rossiyasi davridan boshlab O'rta Osiyo termini juda yoyildi. Hammamiz o'zimizni O'rta Osiyo, o'sha davrni tarixchilarimiz to'liq shu ruslar qanaqa atagan bo'lsa, O'rta Osiyo Srednaya Aziya deb ketdik. Xuddi shunday holat undan qadimgi davrda Arab bosqinchilari davrida ular Mavaronnahr degani butun tariximizni Mavaronnahr deb ular nima deb nomlagan bo'lsa shunday atab keldik. Qadimgi davr ham xuddi shunaqa holatlarga juda ko'p uchraydi. Shuning uchun biz shuni nima qildikki, do'stlar, biz mana shu o'zimizni mintaqamizni, o'ziga xos ajralib turgan, o'ziga xos madaniyatga ega bo'lgan mintaqamizni qadimda xalqlarimiz qanday atagan bo'lsa, qanday umumiylik bo'ladigan bo'lsa, shu nom bilan ataylik degan ma'noda manbalarda, eng qadimgi manbalarda shu bizni hududimiz haqidagi hozirgi kunda saqlangan eng qadimgi manba shu Avesta deydigan bo'lsak, o'sha Avesta davridan boshlab Turon nom bilan atalgan ekan, aynan shu nomni biz loyihaga asos sifatida oldik. Sababi bu davrda hali bir etnik birlik sifatida ko'rsatilmayapti, balki mana shu yerda yashagan, o'ziga xos madaniyatga, o'ziga xos turmush tarziga ega bo'lgan xalqni turlar yurti, Turon deb atab ketyapti. Shunga ko'ra biz aytdikki, mana shu bizning qadimiy asosimiz. Bu bizni birlashtiruvchi, mintaqani ko'rsatib beruvchi. Bu yerda faqatgina bitta O'zbekiston hududi emas, yoki bitta Qozog'iston hududi emas. Turon deganda bir xil o'sha turmush tarziga ega bo'lgan, bir xil madaniyatga ega bo'lgan Yevrosiyo dash mintaqasining juda katta hududini birlashtirgan mana shu mintaqaga nisbatan ishlar. Ma'lum bir shu bosqinlar davridami, Arab xalifaligi, undan keyingi davrlarda, demak, bu so'z umuman yo'q bo'lib ketgan, Mavaronnahrga aylangan, keyin o'zi Turon so'zi o'sha Avestadan boshlab aytilgan deyapsiz. Qachongacha Turonligicha u bo'ldi? Qachon biz Turonni yo'q qildik? Qarang, Turon degan ism boya siz aytib o'tdingiz, nega ishlatilmay to'xtab qolgan? Aslida hech qachon to'xtamagan. Yozma manbalar, numizmatik topilmalar, tilshunoslik va etnografik belgilardagi asosiy faktlarni keng jamoatchilikka ma'lum qilish orqali Turon mintaqasiga tahdid tug'diruvchi muammo va kontentlarga asosli raddiyalar berishni maqsad qilgan. G'aybulla Boboyorov, tarixchi turkolog, tarix fanlari doktori, professor, loyiha rahbari. Biz endi qandaydir yot yillar kelib, o'zlarining tiliga, o'zining mafkurasiga mos bir nomlarni berishga harakat qilgan. Ya'ni turlicha nomlar berish orqali o'zining, ya'ni bu mintaqa xalqlarini bo'lib tashlab, unga hukmron qilish g'oyasini ular ilgari surgan, lekin mahalliy xalq, mana shu yerlik ironiy va turkiy xalqlar har doim mana shu nomni o'zlarining o'sha mustaqilligining, o'zlarining davlatchiligining, o'zlarining mana madaniyatining bir ajralmas bo'lagi o'shaning ifodasi ma'nosida ishlatib kelgan va bu she'riyatda hatto aynasa yoki hukmdorlarning bir joylarga xat yuborgan paytda Turonning hukmdori degan jumlalarni ishlatganda ko'zga tashlanadi. Mayli, chet el bosqinchilari o'zlarining tillarida qanaqadir transaksiyana, ya'ni Oksning Amudaryoning naryog'i deyishi mumkin, Mavaronnahr bu ham o'sha daryoning naryog'i degan atama bo'lishi mumkin, lekin Turonliklar bu atamani hech qachon qo'yib tashlab qo'yishmagan, har doim unga ega chiqishgan va uni qo'llab-quvvatlashgan. Mana biz aytib o'tdik, miloddan oldingi o'sha 1000 yillik o'rtalarida o'sha Turon, endi So'g'ut deydi, Baqtriya deydi, Xorazm, Chosh, Farg'ona, Marg'iyona deyilgan kichik-kichik nomlar bor, lekin bular qaysidir bir viloyatlarni ifodalaydi yoki qandaydir kichik hukmdorliklarni. Turon esa buning hammasini birlashtiruvchi bir nom. Buni yaxshi tushunib yetishgan ota-bobolarimiz va buni masalan buni qo'ni-qo'shni o'lkalar ham, masalan Iron ayniqsa ko'pincha ularga qarshi kurashgan bir el sifatida ko'proq Turon degan nomni she'riyatida ham ishlatishgan. Masalan
Firdavsiyning Shohnoma asari bu 10-chi asrda o'sha Turon va Iron janglari haqida ming yillar davom etgan urushlar haqida yozadi. Turon ismi faqatgina geografik nom bo'lib qolmasdan Loyihada arxeologik va lingvistik bilimlarga tayanib, mintaqa xalqlarini adovat qo'zg'atuvchi har qanday xatti-harakatlardan tiyilishi tarafdori. Shundagina Turon zamini jahonga o'z so'zini qo'rqmay ayta oladigan kuchga aylanishiga ishonadi. Munira Xatamova, tarixchi-turkolog, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori, katta ilmiy xodim. Masalan, keyin antroponim, ya'ni odamlarning ismiga ham aylanganini ko'rish mumkin. Masalan, Afrosiyob devor rasmlarida Turan Tosh degan ism yozilgan, so'g' yozuvlarida. Buni so'g'shunos Lifshitz o'qigan va bu narsani ko'pchilik izlanuvchilar shu narsani tasdiqlaydiki, aynan Chag'anyonni hukmdorini Turan Tosh deb berilgan sababi ham Chag'anyonda bugungi hozirgi Surxondaryo hududlari va ularga atrofidagi hududlar hisoblanadi. U yerda aynan ilk o'rta asrlarda, ya'ni 7-chi asrlarda Halikaliga qadar, Islomgacha bo'lgan davrdagi hudud paytda bu yerda turk xoqonligini vakillari boshqaruvida bo'lgan. Bu narsani arab manbalari ham, numizmatik materiallar ham, Xitoy manbalari ham tasdiqlaydi va aynan Turan Tosh ismi yoki bo'lmasam Erondagi malikalarning nomini aytish mumkin. Eron sosoniylarini hukmdorlariga turk xoqonlarining qizlari malika sifatida uzatilgan va ular o'zlarining nomlarini keyinchalik Turan Duht deb o'sha fors manbalarida uchrab qolingan va bu narsa Turon malikasi yoki Turonlik qiz degan ma'noda bildiriladi va keyinchalik bu Turan Duht Turandosh nomi bilan to Yevropagacha tarqalgan. Bugungi kunda shu narsani Turandot, malika Turandot ertaklari hozirgacha ozgina o'sha nimalarni aks sadosini bildiradi. Turon degan nom va Turkiston, Moravnahr degan nomlar haqida ham gap ketyapti. Moravnahr bu Turonning ichidagi bir bo'lak. Amudaryo va Sirdaryo oralig'i unga qo'shni hududlarga nisbatan. Transaksiyana degan bir yunoncha nom bor. U ham Moravnahrga aynan to'g'ri keladi, lekin u Turonning Markaziy Osiyoning kichik bir qismini qamrab oladi. Turon deganda u hududlari juda keng. Boshlanadi bu Amudaryo deymizmi yoki o'sha Kapitog' tog'laridan Kaspiyning janub sharqidan boshlanadi, to Oltoygacha, Mo'g'uliston uzoq sharqgacha cho'zilib ketgan, Janubiy Sibirgacha cho'zilgan keng nom bu. Qolgan nomlarning birortasi o'sha nomni bera olmaydi, ya'ni kengligi bo'yicha. Qamrab ola olmaydi. Keng ko'lamliligi bo'yicha. Mana Turkiston deb olsak, Turkiston o'sha Turonning bir o'zak qismini, Amudaryo Sirdaryo oralig'i, Qozog'iston dashlari, Yetisu, Issiqko'l, Sharqiy Turkiston, Badaxshon va Turkmanistonning janubiy, Xurosonning shimoliy hududlari Turkiston. Lekin Turon deganimizda butun bu Yevropa kengliklarini ham tushunamiz. Yevrosiyodashlarning katta qismini qamrab olgan hududlarni tushunib olamiz. Buni g'arbiy Sibirgacha cho'zilgan, janubiy Sibirgacha bo'lgan hududlarni, ya'ni buning nomi ham keng ko'lamligida, ham qadimiyligida, ham hamma xalqlarni, ya'ni shu makonda yashaydigan xalqlarni ifodalar olishida, buning ichida turkiylar, ko'chmanchilar, chorvadorlar bor, buning ichida sug'diylar, xoraz qadimgi xorazmliklar, baxtriylar, o'tiroq xalqlar, shaharsozlikka ega bo'lgan aholi ham tushuniladi. Aybul akaning gapiga qo'shimcha qilib aytishim mumkin, 11 asrda xurosonlik shoir Asad Tusiyni asarida fors tili lug'ati bo'lgan. O'sha asarda aynan Turkistonni Turonning bir qismi ekanligi ko'rsatilgan, to'g'rimi G'aybul aka? Turkiston va Xuroson Turonning bir Turonning ichiga kiradi degan ma'noda yozib qoldirilgan, ya'ni 11 asrda. 1850-yilda nemis olimlari tomonidan tuzilgan xarita bor. O'sha xaritada Eron bilan Turonni aniq chegaralari tuzib qo'yilgan. Bu xarita mana butun ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rishimiz mumkin. U yerga faqat bugungi Markaziy Osiyo davlatlaridan tashqari Pokiston, Eron va Afg'onistonni anchagina qismi ham kirib ketgan. Ya'ni Turon deganda biz aytayotgan bugungi Markaziy Osiyodan tashqari Markaziy Osiyoning janubiy hududlari ham kirganini ko'rish mumkin. Va uni ichida masalan Turkiston deb berilgan yoki Balujiston deb berilgan bo'lishi kerak va ulardan tashqari umumiy katta harflar bilan Turon deb yozilgan. Bu narsa o'sha paytda 19 asrga kelib ham o'zini ahamiyatini yo'qotmaganligini va chet elliklar uchun Turon mintaqasi o'zini Turon degan narsa qolganligini bildirish kerak. Men har doim shu bir narsaga o'ylanib kelaman, har doim shu savolni qo'yamanda ko'pincha. Nega biz borgan sari kichik-kichik madaniyatlarni nisbatan tor hududni egallab, masalan, Farg'ona madaniyati yoki yuqori Amudaryo madaniyati, qadimgi Baqtriya sivilizatsiyasi, qadim katta Xorazm madaniyati degan nimalarni aytamiz. Bu bilan biz
dünyaya şu özümüzün müntakım derece kulemedeki arzu isteklerimizde ya ki tarihimizde alıp çıkışa kıynalarımız. Biz o şey ayeti botulgen çarşı deyimiz mi, Farg'ona deyimiz, Baxtriye deyimiz, başka şu Mavra Nahır deyimiz mi? Bunların hepsini bir Turan düşüncesi içinde görüşümüz gerek. Şunda yine biz bir İran var iken, bir Hint var iken, Hindistan, bir Xitay sivilizasyası var iken, şunlarla karşı tura aladigen, şunlarla bildaşa aladigen, şunlar katlar kademi, etki ege bir sivilizasyon hakkında, özümüzdeki makamda yaratılgan bir sivilizasyon hakkında gapirmoqchi bo'lsak, albatta Turan atamasini ishlatishimiz kerak. Turan atama, Turan nimasi bugungina kelib qolgan yo'q, masalan, hozir o'tmishni ancha gapirdik, qachondan paydo bo'lgandi, lekin yaqin o'tmishda mana jadid oydinlarimiz haqida gapiradigan bo'lsak, u jadidlar ham aynan mana shu Turan g'oyasini ko'tarib chiqqan so'nggi mana shu mintaqadagi, Markaziy Osiyo mintaqasidagi ziyolilar qatlami hisoblangan. So'ng emas, endi shu yaqin o'tmishimizdagi demoqchiman. Bunda ular masalan Turan teatr truppasini ochgan, Turan ulug' turk Turan nima gazetasi bilan ishlashgan va shu g'oyani atrofida butun mintaqa xalqlarini ziyolilari boshchiligida birlashtirmoqchi bo'lishgan. Va bu urinish, birlashuv keyin qanday oqibatlarga olib keldi, qanday bostirildi va yo'q qilinganligini hammamiz bilamiz. Hozirga kelib ham xuddi shunaqa g'oyalar bor. Mana bekorga o'sha joy nomlariga, ko'cha nomlariga yoki bo'lmasam o'sha metro bekatlari nomi Turan degan nomlar qo'yilayotgan yo'q yoki bitta bu nom O'zbekiston doirasida emas, Qozog'istonda ham bor, Qirg'izistonda ham bor va boshqa nimalarni hammasida bor. Masalan, Turan xalqaro universitetlari ochilgan yoki Turan kutubxonasi bor, Turan futbol klubi bor yoki bo'lmasam Turan noma mana Tojikistonda Turan noma jurnali bor. Xuddi shunaqa jurnal biz o'zimizda mana Samarqand arxeologiya institutida Turan arxeologiyasi jurnali nomi bilan ochib nima qilinyapti, nima deydi, faoliyat ko'rsatyapti va bunday nimalarni ko'rsatish ko'plab ko'rsatish mumkin. Azarbayjonda ham xuddi shunaqa nimalar bor. Bu narsa bizni masalan, alohida-alohida hozir G'aybullaga aytgandek, alohida-alohida bir ayrilish ayrilmachilik uchun emas, nima bir-birimizga birlashishimiz uchun xizmat qiladigan nom bo'lishi kerak. Va bu narsani tarixiy o'zini ildizlari bor. Va mana shu tarix ildizlarini anglagan holda bugungi o'sha iqtisodiy rivojlanishimizga, madaniy, ilm, fan jihatidan ijtimoiy rivojlanishimiz uchun qandaydir bir turtki beradigan, bayroq bo'ladigan fenomen sifatida qarashimiz kerak deb o'ylayman. Shu hozir masalan Turan terminini turli hozir kundagi respublikalarda uchrashini ko'rib o'tdik. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, bizni tilimizda ozgina farqlar bo'lishi mumkin. Hatto Ozarbayjon, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston tillarimizda ozgina farqlar bo'lishi mumkin. Lekin urf-odatimiz bir xil va bir-birimizni tarjimonsiz tushunadigan darajadamiz. Mana shu terminni, Turan terminini barcha respublikalarda uchrashini o'zi xuddi shu narsani ko'rsatib bera oladi. Loyihani maqsadi ham shu. Loyihani maqsadi aynan shunday bo'layaptiki, bugungi kundagi faqatgina ilm kishilariga emas, bu termin barcha uchun tushunarli ekanligi. Aslida biz e'tibor bermayotgan, biz o'zimiz bilib bilmasdan qo'llayotgan terminimiz butun hududimizni, mintaqamizdagi yaxlitligi uchun, yaxlitligi birlashtiruvchi kuch ekanligi, birlashtiruvchi vosita ekanligini ilgari surmoqchimiz. Loyiha doirasida faqat o'zbekistonlik ziyolilar, olimlar, arxeologlar emas, o'sha boshqa bir mintaqani odamlarini jalb qilish niyat bor. Qo'shni qardosh respublikalarning ilg'or jamoat arboblari, tarixchilar, tilchilar, san'at xodimlari, umuman olganda ziyolilar adiblar, hattoki shoir va yozuvchilarni taklif qilgan holda mutaxassislarni ular bilan bu masalani tortishib, qaysi tomonlarda kamchiliklarimiz bor, qaysi tomonlarni yana ham kuchaytirishimiz kerak, o'zaro muloqot olib borib, mintaqaviy o'zlik, mintaqaviy birlik tuyg'usini kuchaytirish uchun yana qanday omillarga murojaat qilishimiz mumkin degan masalalarni tortishmoqchimiz. Ya'ni Turan buning ichida tarixiy voqealiklar ham, tarixiy atamalar ham yoki qadriyatlar ham tortishiladi va bir o'rta oltin bir yo'l topishga harakat qilinadi. Ya'ni kimdir bu tarixini boshqa tomonga, kimdir o'zini ustunroq ko'rsatishga yoki kimdir qadimiyroq ko'rsatishga intilayotgan ayrim ijtimoiy tarmoqlarda o'sha bunga chorlovchi video roliklar chiqishlarini ko'rayotgan paytda Turan loyihamiz mana shunaqa masalalarning aslida qanday ekanligi, haqiqat qanday
qaysi tomonda ekanligini ko'rsatib berishni niyat qilganmiz. Albatta o'zaro uzoq muloqot qilgan, o'zaro tortishgan, ilmiy tomondan yondashgan holda. To'ron loyihasini g'oyasini, bosh g'oyasini singdirish uchun yoki bumma o'sha narsani o'sha butun mintaqa aholisiga yetkazish uchun eng oldin o'ylaymanki, mana o'sib kelayotgan yoshlarni masalan get singdirish kerak deb hisoblayman. Dunyo qarashini. Buni masalan maktab darsliklarini ko'radigan bo'lsak, O'zbekiston maktabdagi darsliklarni, tarix darsliklarida masalan men o'zim topolganim yo'q. 5-6, 7-sinf darsliklarida turon degan termin umuman ishlatilmagan. Agar 7-sinf darsligida 1-2 joyda ishlatilgan, faqatgina umumiy nom sifatida turon zamini. Tamom. Lekin alohida turon madaniyati bo'lganda yoki turon o'lkasi bo'lgan yoki o'sha turon hududlari mana shu hududlarni olgan degan narsani nega biz aytishga qo'rqamizmi yoki qandaydir bu narsa nima yo'qmi? Buni bu narsani masalan hamma barcha o'sha darslikni yozgan yirik-yirik olimlarimiz bor. Ma'lumki, men boshqa qo'shni hududlarning darsliklarini ham yaxshi tanish emasman, lekin ularda ham ahvol shunaqa bo'lsa kerak. O'zbekiston tarixining yirik darg'alari, katta-katta akademiklar, fan doktorlari chiqishdilarim. Tariximizni chuqurroq o'rganishimiz uchun uni alohida davrlarga bo'laylik degan g'oyani ilgari surishib, turli xil davrlashtirish g'oyalarini yirib topishdi. Bir o'zi aytdiki, islom kelgandan keyingi davrda islom davri deymizdanim, sovetlar kelgan davrgacha islom davri bo'lib qoladi, keyingi davrda sovetlar davri, kommunizm davri deymiz dedi. Yana bir guruhi chiqdidanim, yo'q to'xtanglar, so'q sivilizatsiyasi davri deymiz, xorazm davri deymiz deb har xil g'oyalarni aytishdi. O'zimiz o'sha yerda yirik-yirik olimlarimiz o'zlari bilmagan holda manbalarda qayd etilgan yaxli tariximizni, o'tmishimizni bo'lib parchalashga harakat qilganimiz sezilib qoldi. Demak, biz bu loyiha o'sha avvalgi tarixchilarning xatosini to'g'irlash, yagona turonni olib chiqish. Albatta, bu faqatgina ularni nima desam, yosh avlod bularni qo'llab-quvvatlayotgan g'oyasidan ayro fikrlashini biz bugun kundagi yosh tarixchilar, umuman respublikadagi ilmiy jamoa yoki boshqa soha vakillari hammasi birlashishga mushtoq bo'lib turgan jarayonda bo'lib tashlash g'oyasiga qarshimiz. Tariximizni buyuk turon tarixi deb yaxlit holatda o'rganish g'oyasini ilgari surishni. Chunki bizni olimlar, nafaqat olimlar, umuman har o'sha mintaqadagi har bitta bu O'zbekistonga taalluqli emas, boshqa o'sha 5 yillik respublikaning hammasida ham xuddi shunaqa ahvol. Hammasi o'sha oldin sovet davrida chizib berilgan qoida bo'yida, qoidadan chiqib keta olmayapti. Negadir o'sha qoida oltin qoida deb hisoblashadi. U biz mustaqil bo'lganimizga 30 yildan oshdi. O'sha 30 yil ichida hamma o'zini tarixini yozish kerak, o'zini nima qilish kerak, lekin hamma o'zini alohida tarixini emas, o'sha mintaqa tarixini umumiy qilib o'rganish kerak va o'sha tarixdan nima chiqarildi? Tarixdan o'tmishdan o'rganilgandagina bu kelajak uchun o'sha narsa nima deydi, meva berish kerak. O'tmishni faqatgina qovlashtirib o'sha narsani o'rganish uchun emas, kelajakka saboq chiqarish uchun o'tmishni o'rganiladi. Va bizda hozir shunaqa tendensiya ketyaptiki, bir xil nimalarda sunniy ravishda mintaqadagi xalqlarni bir-biriga nizo qo'zg'atish, bir-birini millatlar aro yoki etnik nizolarni yoki o'sha joy, geografik joyini nima talashi yoki kimadir ota bobosi ulug' bo'lgan ota bobo meniki edi, seniki edi degan narsalarni talashishi nuqtai nazaridan odamlar bir-biriga bitta mintaqada yashab turib yoki bitta suvdan ichib turib bir-biriga boshqacha ko'z bilan qarashyapti. Ya'ni u seni chegarang edi, bu meni chegaram edi. Qanday chegara? Bu yerda hamma ota bobomiz o'sha paytdan beri bir xil makonda, bir xil nimada yashab kelgan. Bizi tariximiz ham, taqdirimiz ham, kelajagimiz ham bir bo'lish kerak aslida. Mana shu nuqtai nazardan qaralsa, hozirgi hamma tortishuvlar o'z-o'zini yechimini yetib ketadi deb o'ylaymiz. O'tmishimiz birligini asos qilib olishimiz kerak. Umuman tarixda mana shu turon zamini qanday bir ahamiyat kasb etgan? Dunyoda o'zining geografik joylashuviga qarab har bir burchakda, har bir o'lkaning o'ziga xos xususiyati borda. Shu turon, ya'ni O'rta Osiyo aynan madaniyatlar o'rtasida, ya'ni bir ham geografik joylashuviga qarab Osiyoning qoq markazi. Bundan tashqari o'sha Sharqiy Yevropadan chiqqan karvonlarning Hindistonga, Xitoyga qarab yo'l olsa yoki Yaqin Sharqdan, Misrdan karvonlar yo'lga chiqib, qadimdan Uzoq Sharqqa qarab yo'l olsa, albatta uning yo'llari Turon orqali o'tgan, Turon orqali kesishgan, ya'ni tutashgan. Bir tomonda o'sha madaniyatlarning o'zaro muloqotga kirishgan hududi sifatida ham qaray olamiz. Ikkinchi tomondan dunyoning boshqa yirik qadimiy sivilizatsiyalari darajasidagi, ular bilan tenglasha oladigan bir qadimiyatga ega, xususiyatga ega bir
turon ni ko'ramizda. Ya'ni bu ham iqtisodiy tomonlari bor. Butun o'sha mintaqaviy darajada va qo'shni qit'alar aro darajada ham miqyosda ham o'zining o'rni bor. Turon birortasi buni chetlab o'ta olmaydi. Ikkinchi tomondan siyosiy yirik-yirik saltanatlar yaratgan, yirik-yirik sulolalar orqali dunyo bo'ylab birinchi bor yoyilish harakatlarini 3 qit'aga yoygan xalq sifatida Turon aholisi bilinadi. Bundan tashqari bu yerdan dunyoga mashhur allomalar, ilm egalari yetishib chiqqan, turli tillarda ijod qilgan olimlarni, fuzalolarni bilamiz. Ya'ni Turonning o'ziga xosligini, o'ziga xos makon bir geografik hudud ekanligini biz e'tirof etgan holda mana shu loyihani o'ziga xos bir ko'prik degan ma'noda ham qarayapmiz. Biz mana shu jamoa turli yo'nalishlarda tadqiqot olib boramiz. Mana shu har birimiz o'z yo'nalishimizda mana shunaqa o'ziga xos madaniyat borligi. Bu madaniyat agarda uni barcha yutuqlarini, o'ziga xos jihatlarini qamrab oladigan bo'lsak, alohida sivilizatsiya ekanligini g'oyasini ko'tarib chiqmoqchimiz. Turli madaniyatlar bor o'l hududimizda. Chust madaniyati yoki boshqa sovuq madaniyati. Lekin ular aslida umumiy Turon madaniyatining, Turon sivilizatsiyasining bir bo'lagi ekanligini ko'tarib chiqyapmiz. Bu hudud alohida sivilizatsiya, bu sivilizatsiya dunyoga o'ziga xos hissalar qo'shgan, o'ziga xos yutuqlar taqdim qilgan, doimiy tarzda faoliyat ko'rsatib kelgan, o'sha biz faxrlanadigan buyuk allomalarimiz ham shu sivilizatsiyaning vakillari ekanligini yoki o'sha qadimgi bronza davrida otni xonaklashtirgan madaniyat vakillari aynan bizning Turon sivilizatsiyasi vakillari ekanligini, bu otning qo'lga o'rgatilishi umuman insoniyat tarixida eng katta revolyutsiya ekanligi, bu revolyutsiyani taqdim etgan madaniyat nima uchun alohida sivilizatsiya deb olinmasligi, e'tirof etilmasligi bizni hayratlantirib, biz mana shu g'oyani ilgari suryapmizki, dunyo sivilizatsiyalari tarixida bizni sivilizatsiyamiz boshqa sivilizatsiyalardan kam emasligini ko'rsatib bermoqchimiz. To'g'ri, balkim Misr ehromlarida yirik ehromlar qurmagan bo'lishimiz mumkin. Yirik-yirik yoki Xitoydagi kabi yirik inshootlar barpo etilmagandir. Lekin bizni yutuqlarimiz ulardan kam emasligini, o'ziga xos madaniyat ekanligimiz, o'ziga xos turmush tarzi, urf-odatlarga ega ekanligimiz, bu narsa butun mintaqamizni birlashtirib turganligi, bugungi kunda ham zamonaviy etnografik ma'lumotlarda ham barchamizni urf-odatimiz, hayot tarzimiz bir xil ekanligini ko'tarib chiqyapmiz. Shu boisdan aytyapmizki, bu alohida sivilizatsiya. Bu yer insoniyat tarixida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan joy deb ta'kidlayapmiz. Sivilizatsiya bo'lish uchun o'zi aslida Dilbar opa o'zini qanaqadir mezonlari bor, ishlab chiqilgan. Sivilizatsiyali yondashuv o'zi nisbatan yosh hisoblanadi, o'tgan bir 2 asr bo'lgan bo'lishi kerak. 2 asr davomida olimlar shu paytgacha tarixchilar xalqlarni kelib chiqishiga yoki umuman tarixga diniy tomonda yondashishgan va yoki bo'lmasam o'sha kim xalq, kim buyuk edi, kim qadimiy edi degan narsada yondashgan. Lekin 19 asrdan boshlab, 18 asr oxiri, 19 asrdan boshlab Yevropa olimlarini boshqa xalqlarni ham kashf etilishi, boshqa mintaqalarni kashf etilishi bilan, ya'ni Yevropadan boshqa madaniyatlar ham borligini bilgandan keyin ularni o'rganish haqida boshlandi. Va eng birinchi sivilizatsiyaga mezonlar ishlab chiqilganda bu narsa davlatchilik bilan belgilanadi. Yozuv bilan belgilanadi. Qaysi mintaqada, qaysi davlatda, qaysi xalqda davlatchilik bo'lsa, qaysi davlatda shaharchilik bo'lsa yoki yozuv bo'lsa va boshqa huquq tizimi bor, o'ziga yarasha boshqa madaniyat, mana belgilar, mana surat aytgandek otni qo'lga o'rgatish, uy xonaklashtirish degan nima ham alohida sivilizatsiya nimasiga kiradi. Va aynan mana shu Turon sivilizatsiyasini olib chiqishni sababi ham xuddi shunaqa. Ya'ni o'sha mezonlarga qanchalik to'g'ri keladi va o'sha mezonlarni to'ldiradi yoki o'sha mezonlarga yana nimandir qo'shadimi? Bizi o'sha maqsadimiz ham o'sha Turon sivilizatsiyasini masalan mintaqaga nisbatan ishlatilgan narsa bor. Hozir olimlarimiz aytadi, O'zbekiston sivilizatsiyasi bor yoki O'zbek sivilizatsiyasi degan terminlar ham uchrayapti gazetada, ommaviy axborot vositalarida yoki tojik sivilizatsiyasi deb mana ko'tar qilishgan yoki qozog'istonliklar masalan ko'chmanchi sivilizatsiya deb nima qilishadi yoki qirg'izlar o'zlarini alohida eng qadimgi nimamiz deb hisoblashishi mumkin yoki turkmanlar o'zini eng qadimgi davlatchilikka, eng birinchi sug'orma dehqonchilikka asoslangan o'zimiz sivilizatsiyamiz bo'lgan deb
Xo'p, bunaqa eng birinchi bo'lganmiz yoki har birimiz alohida bo'lganmiz degandan kim yutadi? U narsani o'rniga hammamiz mana shu yerda qadimdan bitta davlatda, bitta nimada, xalqlarning birligida bo'lgan edi. Yozuvimiz ham, taqdirimiz ham, umuman davlatlarimiz ular hammasi birga bo'lgan degan narsani olib chiqqan yaxshi emasmi deb hisoblayapmiz. Sovet davrida Turon, Turkiston kabi bir nechta biz uchun ardoqli qadimiy tarixiy nomlarga qarshi qandaydir zimdan kurashilgan. Loyiha o'sha shakllanayotgan paytda o'sha qardosh respublikadagi olimlar bilan bir kengash qilib yoki bir maslahatli ishlar bo'ldimi? Albatta, ularni faqat o'zbek olimlari buni olib chiqdi. Albatta, ularning fikrlarini o'rgandik, ularni ijtimoiy tarmoqdagi chiqishlarini, video roliklarini qaradik. Agar ruxsat bersangizlar, biz mana shu o'zimizning hamkasb qardosh o'lkalardagi hamkasblarimizning suhbatlarini, dunyoqayo fikrlarini, munosabatini keyin davom etamiz. Наш регион, ну, который называется Центральная Азия, он формировался с эпохи древности, в очень глубокой старине, в глубоком нашем прошлом, когда еще люди не понимали, что этот регион будет называться Центральной Азией. Здесь тоже проживали очень древние народы, формировались свои какие-то культуры, формировалась своя особая форма хозяйствования. Ну, в целом, то, что мы называем цивилизацией в современном понимании. Но, на мой взгляд, вот та культура или та цивилизация, которая здесь формировалась, она имеет, вот, как я уже сказал, свою специфику, связанную с тем, что вот эти два мира, мир кочевников и мир земледельцев, ну, так, природой было предопределено, они должны были взаимодействовать. Как себя называл этот регион издревле, исторически, мы можем, ну, найти подтверждение, наверное, вот в нашем прошлом. Если обратиться к древним текстам, вот, допустим, той же Авесте, судя по всему, здесь обитали какие-то народы, которые называли туры. Ну и отсюда, соответственно, такое понятие, как Туран. Даже вот, если мы географию берем, там вот, если на физических картах смотрим региона, то мы видим такое понятие, как туранская низменность. Ну, это понятие применяется вот к нашему региону, центральноазиатскому региону. То есть, даже вот в географических названиях, физико-географических названиях, этот термин встречается. Выдвигаемый проект под названием «Туран» и создание подкаста мы целиком поддерживаем. Дело в том, что территория Центральной Азии или Средней Азии – это одна из древнейших регионов, где населяли различные народности. Но мое мнение, что Туран – это более широкое понятие, чем Центральная Азия. Оно и исторически охватывало как минимум весь тюркский мир, а в некоторых контекстах даже еще шире, чем тюркский мир. А сейчас только что буквально запущен новый бренд «Made in Turan» для всех стран тюркского мира по инициативе Азербайджана, которая была принята. То есть у нас переходим на единую маркировку продукции – и здесь Туран означает именно тюркский мир, то есть это шире понятие, чем Центральная Азия. Орта Осиолик Аллама, яки Туронлик Аллама, деш ханчалар адамлар дия макул тушадию, у бүгінгі күндегі халқлар номы билан атап Тажик Алламасы, яки Узбек масы алымы, яки Қазақ географы, яки Түркмен tilshunosi deb yondashib yozib shunday aytaversak qanday aks sado berishini ko'rib turibmizda, berayotganini ham ko'rib turibmiz. Shuning uchun bunaqa o'zaro ziddiyatga yetaklaydigan tomonlarni imkon qadar bartaraf etish, hammani rozi qiladigan bir o'rta yo'lni topish uchun mana shu loyihani. Bu lekin oson kechmaydi, ziddiyatlar bo'lishi tabiiy. Ziddiyat bo'lishi tabiiy. Ayniqsa hatto hozirgi kunda o'zimizni O'zbekistondagi tarixchilarni g'oyalaridan kelib chiqadigan bo'lsak, o'zimizni ilmiy jamoa orasida ham bunaqa fikrga qarshi chiquvchilar xohlagancha yetarli. Lekin biroq bizda ham ilg'or fikrlaydigan yoshlar ko'p. Tajribali arxeologlar orasida ham ushbu g'oyani qo'llovchilar ko'p. Shu uchun aytmoqchimanki, biz hech qachon bu tanqiddan, yangi takliflardan, bahs-munozaralardan hech qachon
Ochiq maydon sifatida chiqib kelyapmiz bu Turon loyihasi deb bo'lganligi sababi. Keyin boshqa olimlar ham keladi bu loyihaga o'zimiz. O'sha o'zining asosi bo'lgan, fikri bo'lgan ilmiy bahsga kirish oladigan barcha jamoalarni, barcha olimlarni mana shu ilm mintaqasiga taklif qilib qolamiz. Nasib qilsa bunaqa bahs munozaralar maydonida qaysi g'oya ustuvor bo'lsa, o'sha g'oyani qo'llab-quvvatlashga doim tayyormiz. Faqat biz hozirgi kunda mana shu manbalar asosida biz loyihamizga umuman hozirgi kun tarixchilari, hozirgi kun fani, hozirgi kun madaniyatini birlashtirishda Turon termini alohida bir urg'u beradigan termin ekanligini ilgari suryapmiz. Turon sivilizatsiyasini boya yodimizdan chiqdi, G'aybul aka eslatganga yana ismini qo'shyapman. Turon sivilizatsiyasining o'ziga xos bir xususiyati shundan iboratki, bu ham chorvador ko'chmanchilarni ham o'troq dehqonlarni birlashtirgan, o'zida bitta nimada birlashtirgan sivilizatsiya hisoblanadi. Ya'ni bizda boya aytganlaridek, qozog'istonliklar ko'proq nomadizmni, ko'chmanchilikni targ'ib qildi. O'zbekiston yoki tojiklar uchun bu narsa yo'q edi degan narsa yo'q. Aslida bu narsa keyin shakllandi. Ya'ni ko'chmanchilar bu faqat qozoqlar, qirg'izlar, o'troqlar, tojiklar bilan o'zbeklar. Bu narsa keyinchalik sunniy ravishda nima qilingan. Lekin o'tmishda shunday bo'lganmidi? Masalan, olaylik So'g'd sivilizatsiyasi deb olinadi, to'g'rimi? Baqtriya sivilizatsiyasi, So'g'd sivilizatsiyasi. Lekin o'sha So'g'd sivilizatsiyasini oladigan bo'lsak, masalan, yorqin misolini biz masalan, Panjiken devor rasmlarida. Panjiken devor rasmlarida rassomlar o'sha davrni, 7-asrdagi rassomlar chizib qo'ygan devorga ham o'sha turk qiyofadagi shaxslarni, hukmdorlarni ham So'g'd qiyofasidagi shaxslarni. Nimaga biz unda o'sha devoriy rasmda mana tayyor artefakt turibdi, lekin hozirga kelib mana 21 asrga biz bir-birini tortishyapmiz. Yo'q, bu alohida So'g'd sivilizatsiyasi edi. Panjiket hozirgi Tojikiston hududida, lekin biz O'zbekistonni hududida ham turibmiz. Bu yerda hozirgi agar aql raso olim aytish kerak, yo'q, o'sha paytda ham alohida bo'lmagan, bular birga yashagan, bir-biri bilan oldi-berdi qilgan, bir-biri bilan nikohga kirishgan, bir-biri bilan bir-birini to'ldirgan, ya'ni chorvador ham shu yerda edi. O'tiroq dehqonlar ham shu yerda edi. Ularning o'rtasida hech qanaqa konflikt, kelishmovchilik degan narsa bo'lmagan. Ayniqsa bu narsani biz keyinchalik masalan arablar bosqinida yaxshi ko'zga tashlanadi. Ya'ni o'sha so'g'dliklar, turklar, umuman Baqtriya hamma mana shu yerdagi mintaqadagi Turon zamindagi hamma xalqlar birgalikda begona qo'shni tashqaridan kelgan bosqinchilarga qarshi birgalikda kurashgan. Mana xavf-xatar emasdi. Hozir shunaqa xavf-xatar yo'q deb hisoblaydigan bo'lib, hamma o'ziga yo'q, bu mani yerimidi, bu mani joyimidi, mani ota-bobom joyi deydigan bo'lsa, tashqaridan keladigan xavfga kim kurashadi? Hamma o'zi alohida kurashadimi? Nimaga o'sha paytdagi o'sha arablarga qarshi yoki bo'lmasa keyingi davrlarda mo'g'ullarga qarshi kurash bo'lgan paytda biz birlasha oldik? Rus istilosi masalan, eng oxirgisi masalan, Rossiya imperiyasining nimasida unda birlasha oldik. Hammamiz faqat u yerda ziyolilar birlashgani yo'q. U yerda oddiy xalq, dehqon bo'ladimi, hunarmand bo'ladimi, hammasi birlashdi. Hammasiga mana shu mintaqaning tinchligi kerak. Chunki u yerda hech qanaqa sani chorvadorlarni mollaydi yoki mani hunarmandlar o'troq dehqonlarni mollaydi degan narsa bo'lmagan. Chunki ikkalasi bir-biriga doim kerak bo'lgan. Biz aytamizki, ya'ni o'zaro bir-birini to'ldirgan. Ya'ni chorvadorlarni mahsuloti o'troqlarga, o'troqlarning mahsuloti chorvadorlarga kerak bo'lgan. Bu yerda lingvistik til jihatdan yoki etnik jihatdan yoki din jihatdan yana qanaqadir ayirmachilik bo'lmagan. Shu narsani hozirgi olimlar tushunadi, lekin amalda shu narsani ifodalashga yoki shu narsani qandaydir qo'rqmay nima qilib berishga nimadir kamlik qilyapti. Turon sivilizatsiyasi Eron va Xitoy sivilizatsiyasi ta'siri ostida paydo bo'lganmi? Bu jarayonlar qanday izohlaysizlar? Shunday qarashlar ham bor aslida. Lekin agar o'sha sivilizatsiyalarning xususiyatlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, solishtirib qaraydigan bo'lsak, bunaqa emas. Na Eron, na Xitoy ta'sirida shakllangan, yuzaga chiqqan bir sivilizatsiya emas. Bizga yaqin turib bo'lgani uchun. To'g'ri, albatta butun dunyodagi sivilizatsiyalar, madaniyatlar o'zaro bir-biridan ta'sir oladi, qanaqadir to'ldiradi bir-birini. Bir-birini to'ldiradi, qandaydir jihatini oladi, qandaydir jihatini ularga beradi. Lekin aynan shu ikkala, bir tomondan kun chiqar tomonimizda, bir tomondan kun botar tomonimizda joy olgan Eron va Xitoy sivilizatsiyasi juda buyuk qadimiy sivilizatsiyalar, lekin Turon sivilizatsiyasi hech qachon ularning bir parchasi, ularning bir bo'limi, bir ko'rinishi emas. Agar ularning bir ko'rinishi bo'lganda, ularga xos terminlarni, atamalarni olgan bo'lardi. Ularga xos kiyim-kechak, ularga xos idishlarni ko'rsatayotgan bo'lardik va tashqaridan qalbiga qaragan odamlar
o Hindistonlik bo'lsin, o Yevropalik bo'lsin, mana bu sivilizatsiya degani aynan Xitoyning bir ko'rinishi ekan-ku, bu Ironning bir ko'rinishi ekan-ku deya olmaydi. Chunki Turon o'ziga tamomila o'ziga xos tomonlari bor-da. Shuning uchun uni masalan davlatchilik mafkurasida Ironni ko'chirib olgan deya olmaymiz. Har doim o'zining unvoni, o'zining bosh qahramoni bor. Afrosiyob. Uni qancha yozmaman bilardi Afrosiyob uni Alp Ertunga deymiz, uni tojiklar Afrosiyob deydi. Bu Turonning ilk xoqoni, ilk hukmdori edi va Iron sivilizatsiyasi, Iron hukmdorlarining dodini berdi deb kuylanadi, madh qilingan qanchalar yozmaman bilardi. Yoki aynan Xitoycha unvonlar, Xitoycha ismlar, Xitoycha kiyimlarni shundoqqina ko'chirib olganda edi biz Turon sivilizatsiyasi demas edik. Lekin umuman ulardan farqli bo'lganligi, hatto Iron, hatto yonimizdagi Hind madaniyatidan ham sivilizatsiyasidan ham umuman farqli. Shuning uchun buni jihatlarini, tomonlarini har bir misollar bilan ko'rsatib bera olamiz. Bu o'zining yozuvi, uni sanasak, o'zining nomi, o'zlari ardoqlaydigan, o'zining mafkurasi, milliy mafkurasi desa ham bo'ladigan, mintaqaviy o'zligi, o'zining o'zligi bor. Hech qachon biz Hindlarning bir bo'lagimiz, mana shularning ilohlari, shularning qo'shiqlari, shularning san'ati bizniki, biz ham shunga o'xshaymiz degani yo'q. Bunaqa da'vo, hech qanaqa bunga turtki beradigan ma'lumot ham yo'q yozmaman bularda. Ya'ni bunga intilmagan. Bekorga o'sha Afrosiyob va Iron sulolalarining orasidagi butun ming yillar davomida Turon va Iron madaniyati aslida shohnomada kuylangan janglar, urushlar, bular ziddiyatlar aslida o'shalarning mafkuralarining, sivilizatsiyalarining o'zaro bir-biridan farqli ekanligini, bu uningki emasligini, u qilayotgan da'voga bularning javobi, o'zining javobi borligini kuylagan bir doston bu. Mana birgina agar aytadigan bo'lsak, Xitoy yirik sivilizatsiya deb aytilyapti, lekin mana shu Turon zaminida olib borilgan Xitoyga ilk o'rta asrlarda olib borilgan mahsulotlarni sanab ketgan. Sheferning asari bor. Oltin Samarqandning oltin shaftolari degan. Xuddi o'sha yerda aynan mana shu Markaziy Osiyo hududidan Xitoy saroyiga, Xitoy imperatorlar saroyiga olib borilgan mahsulotlar. U yerda meva-cheva bor, u yerda juda ham boy hashamatli kiyim-kechaklar bor. U yerda hattoki raqqosalar va qo'shiqchilar ham bor. O'sha madaniyat boryapti u yerda. Bu yerdan bizning mintaqamizdan olib borilgan shishalar olib borilgan va u yerda Xitoy saroyida bu narsaga juda katta nima bilan qiziqish bilan qaralgan. Yoki bo'lmasam oddigina o'sha Turondan borgan tuyaqushlar va tuyaqush tuxumlari. Masalan, ularga egzotika hisoblangan yoki mana shu Samarqandda yetishtirilgan shaftoli. Shaftoli shunchalik qandaydir noyob mahsulot bo'lgandirki, shu Xitoy saroyigacha yetib borib, ularni lol qoldirgan. Qarang, Turonning Turon sivilizatsiyasining yana bir yorqin xususiyati nimada bilasizmi? O'sha qadimgi tibetliklar yoki xitoyliklar ham bir necha ma'lumotlar yozib qoldirganda, bularning har bir dunyoning burchagini masalan aql zakovatli insonlar yoki bilim ko'p tarqaladigan bir dunyoning bir burchagi deb Xitoyni tanitishga harakat qilgan yoki Ironni yoki Vizantiyani o'sha boyliklar o'lkasi deb ta'rif bergan tibetliklar turonliklarni nima deydi bilasizmi? Otlar, mohir chavandozlar yoki boshqaruvchilar yetishib chiqadigan o'lka deyapti. Ya'ni qaysidir bir madaniy sivilizatsiyada quruvchilik, me'morchilik yoki she'riyat yoki adabiyot kuchlilik qilishi mumkin. Qaysi bir tomonda o'sha din bilan bog'liq, inonch tizimi bilan bog'liq Hindistonda masalan qancha eposlar yaratildi o'sha buddizm nimasi. Lekin Turonning o'ziga xos jihatlarini lol qolgan holda qo'ni-qo'shni uzoqdagi sivilizatsiyalar ham tan olgan holda ularning boshqaruvchilikdagi qobiliyati 250 dan ortiq sulolalarga, davlatlarga asos solgan 2000 yil davomida bilasizmi? 2000 yil davomida. Mana shu tomonlari bilan Turon hech qachon yon atrofidagi sivilizatsiyalarning ta'sirida yoki ularning bir kichik burchagi, bir uzoq bir qoldig'i sifatida qaralmasligi kerak. G'aybul akani gapiga bir qo'shimcha kirib ketmoqchiman. Aynan ilk o'rta asrlarda, hattoki ilk o'rta asrlarda ancha oldinroq, xuddi hozirgidek butun yer yuzida, jahonda geosiyosiy imperiyalar bo'lgan. Ya'ni yirik-yirik imperiyalar bo'lgan va shu imperiyalar qatorida o'sha Turon imperiyasi ham ataylab esga olingan. Ya'ni demoqchimanki, Yoqut Hamaviyni asarida shunday ma'lumot yozib qoldirilgan. Xusrav, Shahanshoh Xusrav, Eron podshosi Xusrav o'zini
saroyda yig'inlar, katta majlislar o'tkaziladigan saroyi bo'lgan va u yerga saroyda 4ta dunyoning 4ta yirik imperiyasining imperiyasi hukmdorlarini rasmini chizdirgan deyapti. Bu imperiyalar kim edi? Bittasi Xitoy, ikkinchisi Hindiston. Brahmanlar nimasi? Boya aytgandek buddizm bilan bog'liq. Ikkinchisi Xitoy odamlar nimasi? Uchinchisi bu Turon deb berayapti. Turonni Turonni to'g'ridan-to'g'ri otlar podshohligi deb aytayapti. Ya'ni o'sha surat aytgandek otliqlar, otliklar podshohligi deb aytayapti va to'rtinchisi bu Vizantiya imperiyasi yoki Rum deb nima qilinadi? Ular javohirotlar yoki o'sha qimmatbaho buyumlar podshohligi deb. Va o'sha narsani Eron podshosi Shahanshohi ana shu 4ta imperiya bilan birgalikda Turonni ham yoniga qo'yganini o'zi bilan teng ko'rganligini bildiradi. Bu yerda hech qanaqasiga masalan biz sivilizatsiya sifatida alohida bo'la olmaymiz yoki biz Eron ta'siri deydik yoki bo'lmasa Xitoy ta'siri deydik deya olmaydi. Xuddi shu narsani masalan Suyantsan o'zini rohib Suyantsan, Xitoylik rohib yozib ketganda aynan xuddi shu narsani yozib ketgan. U ham Turon hukmdorlari deb alohida ajratib ketgan. Ya'ni Xitoy bilan birga qo'yganligi o'sha paytdagi siyosiy vaziyatni bildiradi. To'g'ri, har bir sivilizatsiya hech qachon boshqa sivilizatsiyalarni ayro holatda rivojlanmaydi. Ulardan o'zaro aloqalar har doim bo'lgan. Har bir madaniyatda bu narsa yaqqol ko'rinadi. O'sha eng qadimgi sivilizatsiyalarda ham xuddi shunday. Xuddi shunday Turon sivilizatsiyasida ham xuddi shunday holatlar kuzatiladi. Ya'ni o'ziga xos yutuqlari va o'zlashtirgan jihatlari juda ko'p bo'lgan. Balkim o'sha o'zlashtirishda yetakchi bo'lganligi ham yuqorida fikrlarni paydo bo'lishiga olib kelgandir. Biroq bugungi kundagi arxeologik izlanishlar yoki o'z manbalardagi ma'lumotlar Turon sivilizatsiyasini dunyo sivilizatsiyasiga qo'shgan o'ziga xos jihatlari anchaginaligini ko'rsatib beryapti. Xususan bu har bir sohada yaqqol ko'rinadi. Masalan, yuqorida aytib o'tdik, Xitoy manbalarida Turon sivilizatsiyasida yaratilgan matolar haqida ham bir necha manbalarda tilga olingan. Masalan, Vedari degan mato aytiladi, jundan to'qiladi bu deydi, alohida nima qalinligi, sifati yuqori bo'lganligi uchun deydi. U juda narxi baland, qimmatbaho mato bo'ydi. Uni odamlar qimmatligidan deydi, ortiqchasini kesib tashlashdi, deb ko'rmasdan uni to'g'ridan to'g'ri ustiga tashlab yurardi degan ma'lumotlar uchraydi. Bu faqatgina bizning hududimizda emas. Xuddi shu mato Xitoy hududlariga yoki Vizantiya, Yevropagacha bo'lgan hududlarga eksport qilinganligi, aloqa bo'lganligi, hattoki mana shu bizning shaharlarimizdagi madaniyatdan ko'rib, o'shanaqa madaniyatni o'zlashtirish urf-odat bo'lganligi haqida ham ma'lumotlar bor. Masalan, aytiladiki, sivilizatsiyasini o'zlashtirgan demoqchisiz. Ha, albatta. Masalan, aytiladiki, hattoki deydi, ilk o'rtasida shu darajaga yetdiki deydi, Samarqandda qanaqa kiyim urf hozir degan narsa yoyiladi deydi. Masalan, aytiladiki, hozirgi kunda zamonaviy dunyoni ko'radigan bo'lsak, masalan, Milan yoki Parij moda uylarida mana bunaqa kiyimlar bu mavsumda moda bo'ladi, mana shunaqa kiyiniladi deydi-ku. Xuddi shu narsa ilk o'rta asrlarda Turon markazi bo'lgan Samarqandni kiyimiga qarab kiyinish holatlari haqida ma'lumotlar uchraydi. Masalan, Xitoy manbalarida aytiladiki, Samarqandda mana shunaqa Vedari matoni ustiga tashlab yurib kiyiladi deydilar. Bu yerda urf bo'ladi, yoyiladi. Bu hammasi bu sivilizatsiyamizning eng katta yutuqlaridan. Bu faqat bitta soha emas. Endi dehqonchilik sohasini olaylik. Xitoy manbalarida Turonda yetishtirilgan o'sha shaftoli, hozir buni Yevropa aytib o'tgan shaftolini juda ko'p tilga olinishi. Nima? Shunchalik dunyoga katta hissa qo'shgan Xitoy sivilizatsiyasi bu narsani o'zlashtirib, o'zlarida yarata olmayaptimi? Demak, Turon sivilizatsiyasi qishloq xo'jaligi sohasida ham ayrim jihatlari bilan Xitoydan yuqori bedani butun dunyoga tarqatganligi. Farg'onada. Farg'onaning otlari yo'q. Farg'ona otlari. Mana endi chorvachilikda olaylik. Xuddi hozir chorvachilikda oladigan bo'lsak, o'sha otlar masalan hech qachon bizning hududimizdagidek otlarni biror hududda yaratish olmagan, ko'paytirish olmagan. Nasldor otlar. Xuddi shu Xitoy imperatorlari har doim Turon sivilizatsiyasining otlari uchun, Turonni otlari uchun doim harakat qilishgan, o'sha yerni egallashga, o'sha yerdan otlarni ko'proq olishga asosiy mehnati manbai bo'lgan. Endi bu faqatgina biz biladigan sohalar. Yuqorida aytib o'tdik,
madaniyat tarqatish borasida ham. Madaniyat tarqatish borasida masalan aytiladiki, Xitoy imperatorlari saroyida har doim harbiy sohada Turon jangchilari, Turon harbiylari yuqori martabada turganligi, hattoki bitta Turon jangchisi Xitoy yoki boshqa hududlarning 4 ta jangchisiga teng kelganligi ta'kidlangan. Bundan tashqari qo'shiqchilik sohasi madaniyatni eng bir yorqin namunasi bo'lgan qo'shiqchilik she'riyat usuli aytadi Turon qo'shiq san'ati juda urf bo'lganligi, Turondan raqqoslar bo'lganligi, qo'shiqchilar borganligi, Xitoy saroylarida o'zlarini namoyon etganligi, hattoki imperatorning eng oliy bazmlarida Turondan borgan qo'shiqchilar u yerda bazmni eng finalida ishtirok etganligi ta'kidlab o'tiladi. Bu hammasi yuqorida ko'rdik. Deyarli barcha sohani ko'rib o'tayapmizki, barcha sohada hissalarimiz bor ekan, barcha sohada yutuqlarimiz bor ekan. Yetarlicha olib chiqa olmaymiz. Yetarlicha. Faqatgina bu narsani ayrim nimalar orqali yetkazib bera olmaymiz. Yetkazib bera olmaymiz. To'g'ri, har bir sivilizatsiyada bo'lgan kabi o'zlashtirilgan joylarimiz juda ko'p. Shu ham bizni bir qandaydir katta yutug'imiz. Doim boshqa madaniyatlarga ochiq. Boshqa madaniyatlarga ochiq, doim tez muloqotga kirish olganmiz, tez o'zlashtirganmiz, teng boshqalarga yetkazib ham berganmiz, qabul qilganmiz. Lekin yuqorida sanab o'tganimizdek, har bir sohada o'zimiz namuna bo'ladigan, tarqata oladigan yutuqlarimiz bo'lganligini ko'rsatib bermoqchimiz. Endi Turon loyihasini bildik, asl maqsadni boshqani. Agar Xudo xoh nasib qilsa, bu loyiha amalga oshsa, demak tarix o'zgaradimi? Tarixiy kitoblar, darsliklar shunday bo'ladi. Albatta, bu g'oyamizni asosiy jihatlaridan biri. Bugungi kunda dolzarbligini hozir bir necha bor takrorladik. Biz kelajakda birligimizni yanada kuchaytirish, birlik aloqalarimizni mustahkamlash uchun yagona masalan Turon tarixini yaratishimiz lozim. Bu xalqimizni, butun mintaqadagi mamlakatlarni birlashtirishda eng katta namuna bo'ladi va yuqorida aytgan Turon sivilizatsiyasini dunyoga yoyishimizda, o'ziga xos o'ringiga bo'lganligini ko'rsatib berishimizda yagona tariximizni yaratish juda katta muhim jihat. Har xil talqinlar, mana Markaziy Osiyo deyilyapti, Turkiston, bu katta bir xronologiya jarayondan keyin bu tarixni olib chiqish juda murakkab. Endi har bir faoliyat, har bir intilish, xatti-harakatning qiyinchiliklari bo'ladi o'ziga xos. Biz buni ko'zda tutganmiz, bunga ochiqmiz. Yana nima deydi? O'zaro kengashli to'y tarqamas degan ota-bobolarimizdan qolgan bir maqol bor, juda ham to'g'ri nima qilingan. Kengashgan holda bo'lishda albatta qiyinchiliklari, davonlari bo'lsa ham oshib o'tamiz degan umiddamiz. Bunda albatta aynan tojik birodarlarimiz, qozoq bovurlarimiz, qirg'iz og'aynlarimiz, qoraqalpoq do'stlarimiz, umuman turkman og'aynlarimiz hammasini fikrlarini, hatto uzoqdagi qardoshlarimizning ham fikrlarini inobatga olamiz. Hatto bizning tariximiz, mintaqamiz tarixi haqida mutaxassis bo'lgan xorijlik, umuman xitoylik bo'ladimi, yaponiyalik bo'ladimi, amerikalikmi, rossiyalikmi, u olimlarning ham mutaxassislarning ham fikrlarini olishga, ularni xalqimizga taqdim qilishga intilamiz. Albatta, shu ya'ni ko'pdan quyon qochib qutulmas degan hatto maqollar bor. Shundagina biz maqsadga erishamiz degan umiddamiz. Bunda rahmat. Keyingi loyihagacha. Bu YouTube kanaldagi Turon loyihasi edi. Keyingi mavzular.